Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ma ba'd. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem azizler, Kur'an-ı Kerim'ni okuyanda köpçülüğümüz eşitkenmiz, qorilarimizning qiroatida nihoyatda bir maromiga kelib, maqomiga kelib, cho'zadigan joylari, ixfo qiladigan joylari, tajvid qoidasiga mos holatda o'qiganda odamlarda bir imoniy lazzat, halovatni sezishni boshlaydi. Ana o'sha cho'zishlar yoki cho'zmaslik, mana shu qoidalarni, ya'ni yaxshi bilgan odamni qiroatini eshitsangiz insonga ta'sirli bo'ladi. Lekin xato o'qiyotgan odamlarni o'qiyotganini eshitsangiz, hatto Qur'on o'qimaydigan ham, bilmaydigan ham hatto xuddi xato o'qiyotganga o'xshaydi deb shuni sezib turadi. Chunki Qur'onda shunaqangi mo'jiza bor. Alloh taoloning kalomida mana shu cho'zadigan joylarni yaxshilab bilishligimiz uchun 7 ta mat qoidasi bor. Bizning o'sha soddaroq o'rgatadigan, ya'ni tajvid qoidamizda 7 ta mat qoidasi bor. O'shani yaxshilab bilishligimiz uchun 4 ta narsani, ya'ni bilishimiz kerak. Mat qoidalarini o'rganishimiz uchun kerak bo'ladigan 4 ta muhim narsa. Agar shu 4 ta narsani yaxshi tushunmasakamiz, mat qoidasini yaxshi tushunmaymiz. Shuning uchun mana shu narsaga ahamiyat bilan, e'tibor bilan yaxshilab tushungancha o'rganib olsak, inshaalloh keyin mat qoidasini bittada tushunib ketsa bo'ladi. Xo'p, birinchisi mat harflari 3 ta. Buni o'tganmiz, yana takror o'tishimdan sabab ko'pchilik mat qoidasini biladi. Mana bu holatda cho'ziladi dedi-yu, lekin amalga kelganda cho'zmaydi. Yoki cho'zmaydigan joyini cho'zib yuboradi. O'shaning uchun mana shu qoidani yana bitta takror o'rganib chiqamiz. Alif, vav, yo harflari mat harflari deyiladi, ya'ni cho'zib o'qiladigan harflar deyiladi. Bular qachon cho'ziladi desa, alif o'zi harakatsiz bo'lib, o'zidan avval harf fathali bo'lsa cho'ziladi. Misol uchun oldiga b ni qo'yaylik. Farqi yo'q, xohlagan harfni qo'ysak ham bittasini qo'yib ko'ramiz. Bizga o'sha b ni qo'ysak ba deb o'qiladi. Agar t bo'lsa ta deb o'qiladi. J bo'lsa ja deb o'qiladi. Xullas, alifdan avvalgi harf fathali bo'lishi kerak, alif harakatsiz bo'lishi kerak. Vav, vav harfi harakatsiz bo'lib, o'zidan avvalgi harfning harakati zamma bo'lishi kerak. Misol uchun bu deb cho'zilishi kerak. Yoning o'zi hech qanaqangi harakati bo'lmasdan turib, o'zidan oldingi harf, misol uchun bmidi, tmidi, shmidi farqi yo'q. Ana o'sha kasrali bo'lsa shunda yo o'zi o'qilmaydi, cho'ziladi. B deb cho'ziladi. Demak, buni o'tganmiz, yana qaytaryapmiz, qaytadan aytyapmiz. Mana misol uchun u ti na degan misolimizdagi u cho'ziladi, ti cho'ziladi, na cho'ziladi. Nega? Chunki vav oldi zammalik, yo oldi kasralik, fat alif oldi fathalik. O'zi esa harakatli, o'sha uchala harakat harf ham. U ti na deb cho'ziladi. Ba, bu, bi deb cho'ziladi. Buni yaxshi bilamiz. Yana takror bo'ldi, demak 3 ta harf bu mat harflari yoki cho'ziladigan harflar deyilar ekan. Ikkinchisi lin harfi. Lin harfi 2 ta. Lin harfi lin nima degani desa, muloyim degan, yumshoq degan. Yumshoq. Demak, lin degani yumshoq harf degani. Bu harf nechta ekan desa 2 ta deymiz. Vav bilan yo. Harf mat nechta desa 3 ta deymiz. Alif vav yo. Lin harf nechta desa vav bilan yo 2 ta deymiz. Bular qachon harf lin bo'ladi? Ya'ni muloyim harfga aylanadi deilsa, vavning o'zi yo, ya'ni sukunli bo'lsa, yoning o'zi sukunli bo'lsa, o'zidan oldingi harflarning harakati fathali bo'lsa, ya'ni a bo'lsa shunda bularni lin harfi deyiladi, ya'ni muloyim harf deyiladi. Yumshoq harf deyiladi. Misol uchun Xaufin. Mana vav nima? Sukunlik. O'zidan oldingi xo harfi fathalik. Demak, mana buni nima deymiz? Harf lin deymiz. Harf linni qizil bilan belgilab qo'yamiz. Bu harf lin ekan. Nega desa, vavning o'zi sukunlik bo'lib, o'zidan avval harfi fathalik bo'lsa. Mana bu yerda esa yo. Mana yo nima ekan? Sukunlik. O'zidan oldingi harfi fathalik. Ana o'shanda demak harf lin bo'ladi.
Tushunarli? Xavf yoki qurayish degan so'zda yo bilan vav harflin deyiladi. Vavning yoning o'zi sukunli bo'lib, o'zidan oldingi harfi fathali bo'lsa, harflin, ya'ni muloyim harf deyiladi. Buni tushundik. Uchinchisi sukun ikki xil bo'ladi. Sukuni lozim bor va sukuni oriz bor. Sukuni lozim nima degani desa, birinchisi avvaldan bor bo'lib doim turadigan sukunga sukuni lozim deyiladi. Ya'ni lozim sukun deyiladi. Avvaldan bor bo'lib doim turadigan o'zgarmaydigan sukunga sukun lozim deyiladi. Tashdidli harflarning hammasida sukuni lozim bor. Misol uchun qarang. Bu yerda r o deb o'qiymiz. B. Rob b. Bu yerda b ning tepasida sukun turibdi. Bu mana bu robba degan tashdidlik, ya'ni so'zimizning ochilgani bu. Demak, agar mana shu robbani ochsak, ichida bitta sukun paydo bo'ladimi? Robba bo'ladimi? Ana o'sha tashdidning ichidagi sukun sukuni lozim deyiladi. Robba. Mana bu nima ekan? Sukuni lozim. Doim turadi, o'zgarmaydi. Endi shuni misol uchun sukunini olib tashlab o'qing-chi. Qanaqa bo'ladi? Robba bo'ladi. Roba. Roba bo'lgandan keyin tashdid yo'qolib qoladimi? Tashdid bo'lishi uchun sukun albatta aytilishi kerak. Robba. Ana shu rob degandagi to'xtaganimizdagi sukun sukuni lozim deyiladi. Robba. Yoki boshqa harflar. Misol uchun alif harfi. Harf hijoylarini sanaydik. Alif, ba, ta, fa, jim, ha, xo, dal, zal, ro, za, sin, shin, sod, do, to, do, ayn, g'oyin, fa, qof, kaf, lam, mim, nun, ha. Ha, lam, alif. Ana o'sha yerdagi alif deganda fda sukun bormi? Bor. Alif. Bada bormi? Bada yo'q. Ta yo'q. Fa yo'q. Jim mda bor. Jim. Hada yo'q. Xoda yo'q. Dal lda bor. Dal. Dalning ldagi sukuni bor. Zal. U harfda ham demak zal deb to'xtagandagi sukun bor. Zal. Rozada yo'q. Ro, z. Sukun yo'q unda. Sin, shin, sod, vod deb oxirda to'xtab sukun qilayotgan harflarni hammasida nima bor? Sukun bor. Misol uchun men sizga aytsam, mana bu harf nima desam nima deysiz? Qofa deysizmi? Yoki qofi deysizmi? Yoki qofumi? Qof deysiz, to'g'ri. Ana o'sha qof deganda fda sukun bormi? Bor. Buni hech qachon qofa yoki qofi qofu demaymiz, qof deymiz. Ana shu fdagi sukun nima ekan? Sukuni lozim ekan. Avvaldan bor bo'lib doim o'zgarmasdan turadigan sukun. Qof. Mana bu harf nima? Nun, to'ppa to'g'ri. Nun deganda oxirida sukun bormi? Bor. Nun. Ana shu nunning nasidagi sukun sukuni lozim deyiladi. Misol uchun ayin deydik. Ha, mana nima harf desam buni ayin deysiz. Agar ayinni ochadigan bo'lsa qanaqa yoziladi? Mana ochilgan shakli. Ayin deysiz. Mana shu yerda nunda sukun bormi? Sukun bor. Ana shu sukun demak sukuni lozim deyiladi. Har bir harfning talaffuz qilganimizda oxirida sukuni bor harf bo'lsa, o'shaning ichidagi sukunlarni sukuni lozim deyiladi. Va tashdidli harflarning hammasi, misol uchun robba jarro jar deb to'xtagandagi sukun jarro yoki sharri rektada shar deb bitirini aytib to'xtaymizda keyin r bilan yana boshlaymiz sharri shunda rekta bo'ladi ana o'sha rni ochganimizda tashdidni ochganimizdagi sukunni demak sukunni lozim deyiladi demak sukun ikki xil bo'lar ekan birinchisi sukunni lozim deganimiz mana shu harflarning ichidagi sukunlar va tashdidning ichidagi sukunlarni sukuni lozim deyiladi. Doim avvaldan bor bo'lib doim turadigan sukun. Endi sukuni oriz. Nima degan desa, harakatlik harfni o'rniga paydo bo'lgan sukun. Oriz sukun deyiladi. Harakatlik harfning o'rniga qanaqa paydo bo'ladi? Qandaysiga desa, mana misol uchun doim Fotiha surasini o'qiymiz. Iyyaka na'budu billah İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in deb to'xtaymiz. Shu yerda nesta'inu o'zi aslida. Qur'oni Karimni ochib qarasangiz,
o'sha nunning ustida g'amma turibdi, ya'ni u turibdi. Ha biz to'xtaganimizda nima qilamiz? Nasta'in deb sukun qilib to'xtaymiz. Vaqfni o'tganmiz, hammalaringiz bilasizlar. Vaqf qilgan paytda to'xtalinganda harakatning o'rniga sukunni paydo qilamiz. Nasta'in. Yoki yu'minuna o'zi asli, lekin to'xtagan paytimizda nima qilamiz? Yu'minun deymiz. Mana shu sukun, to'xtaganda paydo bo'lgan sukun deyiladi. Ya'ni harakatning o'rniga paydo bo'lgan sukunni sukuni oriz deyiladi. Bu ham sukuni oriz. Harakat o'zi harakat bormidi? Bor edi. Bunda ham a harakati bormidi? Bor edi. To'xtagan paytimizda harakatning o'rniga sukun paydo bo'lib qoldimi? Ana o'shani sukuni oriz deyiladi. Buni o'zimiz paydo qilamiz. Misol uchun Fotiha surasini o'qiylik. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين deb to'xtaymiz. Aslida alamina. Har bitta oyatda to'xtab o'qiydigan bo'lsak alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin deb har bittasida to'xtaymiz. Lekin aslida qo'shib aytadigan bo'lsak, Alhamdulillahi Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Ana qo'shib ketadigan bo'lsak, a o'qiladi, to'xtaydigan bo'lsak sukun paydo bo'ladi. Ana o'sha to'xtaganimizdagi paydo bo'lgan sukunni sukuni oriz deyiladi. To'xtab o'zimiz nafasimiz yetmay qolsa to'xtashimiz mumkin yoki o'zimiz xohlasak to'xtashimiz mumkin. Ana shu to'xtagan paytdagi harakatning o'rniga paydo bo'lgan sukunni, demak sukuni oriz deyilar ekan. Bu sukuni oriz. Sukuni lozim va sukuni orizni tushunib oldik. Sukuni lozim avvaldan bor bo'lib doim turadigan sukun, sukuni oriz esa o'zimiz paydo qiladigan, ya'ni harakatning o'rniga paydo bo'ladigan sukunga aytiladi. Mana shu narsani yaxshilab bilishimiz kerak, sukunning ikki xilligini. Endi sabab matni ham bilishimiz kerak. 4-chi qoida. Ya'ni 1 2 3 4ni o'tdik. Endi 4-chi bilishimiz kerak bo'lgan qoida sabab mat. Sabab mat ikkita bo'ladi. Hamza va sukun. Nima degani bu? Hamza va sukun. Hamza degani bitta alohida bitta, nima? Tovush anglatmas, anglatmaydigan bitta harf. Sukun esa to'xtash yoki bo'g'in ajratishdagi qo'yiladigan harakatsiz harflarning o'rniga qo'yiladigan belgini sukun deymiz. Mana shu hamza va sukun qanaqasiga sabab mad deyiladi? Nima degani o'zi sabab mad nima degani desa, sabab mad degani harf matlarni, ya'ni cho'ziladigan harflar bor-da, u, ti, na deb cho'zilardi. Ana ba, bu, bi deb cho'zilardi. O'sha harflarni, ya'ni cho'ziladigan harflarni ikki harakat cho'ziladi bular. Ba, bu, bi deb ikki harakat cho'ziladi. Shunga o'xshash mana ja ikki harakat cho'ziladi. Lekin bu ikki harakatdan ko'p cho'zilib ketishi mumkinmi? Albatta mumkin. Qachon cho'ziladi desa, orqasidan sukun yoki hamza kelsa cho'ziladi. Ya'ni buning ko'p cho'zilishiga sabab bo'ladigan belgi hamza va sukun ekan. Misol uchun ja ning o'rniga, masalan uchun ja ning ketiga bitta hamza qo'yib qo'ydik. Shunda bu qanaqa o'qiladi desa, bu oddiy. Ja deb ikki harakat o'qiladigan narsa endi nima qiladi? Ja qilib ko'p cho'zilib ketadi. Shunda mat qoidasini qo'yib qo'yamiz o'zimiz. Uni qo'ysak ham qo'ymasak ham bu harakat demak 4-5 harakat cho'ziladi. Ya'ni cho'zish vojibga aylanadi. Bu ja mattabi oddiy mat ikki harakat cho'ziladi. Lekin orqasida hamza kelishligi bilan bu ja qilib demak 4-5 harakat cho'zilishga sabab bo'linadi. Sabab nima ekan? Buning 2 harakatdan ortiq cho'zilishga sabab bo'layotgan belgi hamza ekan. Hozir hamzani o'chirib qo'yay. Ikkalasi bir xil bo'lib qoladi. Ja ja bir xil cho'ziladigan qoladi 2 harakat. Orqasiga hamzani qo'yib qo'ysam, endi bundan o'zgaradiki bu 6 harakat cho'zish kerak bo'lib qoladi. Ya'ni 4-5 harakat cho'zish vojibga aylanib qoladi. Ja 2 harakat cho'ziladi. Ja bu 4-5 harakat cho'ziladi.
Mana shu narsani, ya'ni Hamzaning kelishligi nima ekan? Buni ko'p cho'zilishga sabab bo'lar ekan. Yana bitta qoida. Ya'ni ikkinchisi sukun dedik. Sukun qachon sabab bo'ladi desa, mana A'udhu billahi minash shaytonir rojim. İyyaka na'budu ve iyyaka nasta'in. De to'xtayapmiz. To'xtasak ko'p cho'ziladi. Ha, to'xtamasdan keyingi oyatga qo'shib ketsakchi. İyyaka na'budu ve iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ana qo'shib ketadigan bo'lsak, mana bu yerdagi aynning kasrasi borligi uchun, ketida yo turganligi uchun ikki harakat cho'ziladi. Qo'shib ketsak. Lekin to'xtasak, endi bu o 4 harakatgacha, 5 harakatgacha cho'zish mumkin. İyyaka na'budu ve iyyaka nasta'in deb to'xtaymiz. O'shanda sukun paydo bo'ldimi? Ana shu sukun paydo bo'lganligi uchun ham bu ko'p cho'zilib ketyapti. Agar sukun paydo bo'lmaganda edi, qo'shib ketilsa bu nima? 2 harakat cho'ziladi xolos. Nasta'inu hudinas bu ketar. Nasta'inu hudinas. Aslında çözülüp ketiliverdi. Hoş ketilerdi. Lekin tohtasak. İyyâke na'budu ve iyyâke nasta'in. Ya ki. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Yani tohta boksak. Sukun paydo bo'lib, sukun orz bo'lganligi uchun ko'p cho'zilyapti. Endi qo'shib ketadigan bo'lsak-chi, Alhamdulillahi Rabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Ana avvalgi hikoyatida 2 harakatdan cho'zildi, oxirida ko'proq cho'zildi. Ana o'sha oxiridagi ko'p cho'zilgan paytda sukun paydo bo'lganligi uchun ham ko'p cho'zildi. Shuning uchun sukunni sababmat deyiladi. Ya'ni harf matlarning 2 harakatdan ortiq cho'zilishiga sabab bo'ladigan belgini sabab mat deyiladi. Sabab mat nima desa, ikkita deysiz, hamza va sukun deysiz. Hamza bilan sukun nima bo'ladi desa, harf matlarni, ya'ni cho'ziladigan harflarni 2 harakatdan ko'p cho'zib oladigan, o'shanga sabab bo'ladigan belgi hamza va sukun deysiz. Ana o'shani yaxshilab bilishimiz kerak. Shu 4 ta narsani modomiki yaxshi bilmas ekanmiz, biz mat qoidasini yaxshi tushunmaymiz. Yana bir marta qaytaramiz, mat harflari 3 ta: alif, vav, yo. O'zlari sukunli bo'lib, alifdan avvalgi harf fathalik, vavdan avvalgi harf zommalik, yodan avval harf kasralik bo'lsa, harf mat deyiladi va cho'zib o'qiladi. Harfli nikda vav, yo. Qachon o'zi sukunli bo'lib, o'zidan avval harf, ya'ni fathalik bo'lsa, harfli deyiladi. Sukun iki xil bo'ladi, lozim va oriz. Lozim degani avvaldan bor bo'lib doim turadigan sukun, misol uchun nundagi nunning sukuni. Yoki robba degandagi b'ning tashdidi ichidagi sukun. Bu doim turadi, o'zgarmaydi. Orizchi desa, oriz to'xtagan paytimizda harakatning o'rniga paydo bo'ladigan sukunga aytiladi. Nasta'in, yu'minun degandagi mana shu sukunlar sukuni oriz deyiladi. Sababmat ikkita hamza va sukun nima degan desa, harf matlarning 2 harakatdan ko'p cho'zilishiga sabab bo'ladigan belgi. Ana o'shani, demak, hamza va sukun sabab mat deyiladi. Mana shu qoidani yaxshilab singdirib, ongimizga yaxshilab tushunib olsak, endi inshaalloh o'sha mat turlari, ya'ni 7 ta mat qoidalarini osongina o'rganamiz.